davriy sistema va davriy qonun 30 test qaysi javobda elementlar atomlarining radiusi kamayib borish tartibida joylashtirilgan demak atom radiusi guruh bo'yicha ortadi ortadi davr bo'yicha esa kamayadi ushbu elementlarni joylashgan ketma ketligiga qaraymiz uglerod bor berili ketma ketligi berilyapti ho'p ugleroddan borga o'tgan paytda atom radiusi buni o'chirib tashlaylik ugleroddan borga o'tganda atom radiusi demak uh, ortadi chunki uglerod o'ngroqda turibdi bordan atom radiusi ortadi ho'p A bordan esa berilliga o'tgan paytda berilliga o'tgan paytda ham atom radiusi ortadi demak berillidan ftorga o'tishi kerak keyin ftorga o'tgan paytda esa atom radiusi kichiklashyapti demak bizga aytayaptiki, ortib borish tartibida joylashtirilgan debdi. bunda xato bo'ldi chunki oxirdagi eng kichik atom atom radiusi eng kichik Xo'p. qanday ketma ketlik bo'lishi kerak ortib borish bo'lishi uchun eng kichkinasidan eng kattasigacha ketma ket berilgan bo'lishi kerak mana shu ortib borish tartibi bo'ladi birinchi eng kichik radiusli atomlar kelishi kerak keyin katta kattalashib va oxirida eng kattasi bo'lishi kerak b javobini ko'ramiz demak qalay germaniy kremniy uglerod berilyapti ho'p bunga qaraydigan bo'lsak qalay mana bu yerda germaniy undan keyin kremniy uglerod mana shu ketma ketlik berilgan qalay germaniy kremniy uglerod eng katta radius bu yerda qalayda undan keyin germaniy undan keyin kremniy undan keyin uglerodda bu yerda demak ko'rib turganimizdek teskarisi berilgan bizaga teskarisi kerak ortib borish bo'lishi uchun eng kichkinasi uglerod undan keyin kremiy kattaroq keyin germaniy kattaroq keyin qalay demak bu umuman mm teskarisiga b javob xato s javobni taqlid qilib chiqamiz kislorod oltin gugurt selen telur berilgan mana kislorod oltin gugurt selen telur mana shu ketma ketlik kislorod eng kichkinasi oltin sal kattaroq selenundan kattaroq deluri esa eng kattasi ushbu ketma ketlik atom radiusi haqiqatda ortish tartibida mana aytyapmizki biz guruh bo'yicha atom radiusi ortib boradi va bitta guruh elementlari ketma ketlikda berilgan tartib raqamlari oshishi ketma ketligida berilgan va shu javob demak eng to'g'ri javob bo'ladi d javobni kim qarab qo'yamiz natriy kaliy rubidiy vodorod berilgan natriy kaliy rubidiydan ketma ket ortib boradi lekin rubidiydan vodorodga o'tgan paytda esa kichkinalashadi shu uchun demak bu yerda natriy kaliy rubidiy vodorod ketma ketligi to'g'ri kelmaydi vodorod eng kichkina, kichkina a, radiusli element o'zi butun elementlarni ichida ham o'sha uchun bu eng xato javob bo'ladi bunday javob demak s javobni belgilaymiz